Assalomu alaykum, bolajonlarim, mehribonlarim. Hozircha men sizlarga bog' degan ertakni aytib beraman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan, Ra'no degan bir qiz bor ekan. Ra'nolarning ajoyib bog'i bor ekan. U bog'da o'rik, olcha, gilos, olxo'ri, olmalar, anjiru anorlar o'sar ekan. Ra'no bog'dagi daraxtlar ichida hammadan ham o'rikni yaxshi ko'rar ekan. Nega deysizmi? Birinchidan, o'rik daraxti bir tupgina ekan. Ikkinchidan, uni ko'm-ko'k dovudcha vaqtidan to pishgunicha yeyish mumkin ekanda. Ana, har yili o'rik gullagan kundan boshlab Ra'no dadasidan "Qachon dovcha yeymiz?" deb so'rar ekan. Dadasi bo'lsa, "Shoshma, qizim, o'rikning guli to'kilsin", der ekan. O'rikning guli to'kilib tamom bo'lganidan keyin Ra'no yana so'rar ekan: "Qachon dovcha pishadi?" Dadasi bilan oyisi, "Shoshma, qizim, hali ozroq bor", deyishar ekan. Ra'no bu ozroq vaqtni sabrsizlik bilan kutar ekan. Nihoyat biror dam olish kuni dadasi o'rikning pastroq shoxlarini egib, dovudcha terib berar ekan. Ra'no bo'lsa hamma o'rtoqlarini chaqirib kelib, ular bilan birga mazza qilib yer ekan. Shunday qilib Ra'no o'rik pishgunicha 3-4 marta dovudcha yer ekan. O'rik pishganida esa Ra'noning dadasi terib berar ekan, oyisi qo'shnilariga ulashar ekan. Bir kuni Ra'noning dadasi bilan oyisi ishga ketishganida ko'chada buzog'ini o'tlatib yurgan kattakon bola qo'lidagi tayog'ini o'rikka otibdi. Dovudchalar ko'cha tomonga duv etib to'kilibdi. Haligi bola ularni terib yeb turganida Ra'no chiqib, "Voy, nega bekordan bekorga o'rikni qoqding? Dadam borlarida kelsang, o'zlari terib berardilar-ku", debdi. "Yo, dadangni kutib o'tiramanmi?" debdi kattakon bola. Ra'no nima deyishini bilmay xafa bo'lib turgan ekan, kattakon bola dovudchani yeb bo'lib, "Bilasanmi, Ra'no, bizlarnikida yaxshi luchak shaftoli bor. Senga olib kelib beraman", debdi kattakon bola. Bu gapni eshitib Ra'no xursand bo'libdi. "Mayli, unday bo'lsa", debdi u. "Ha, mendan shaftoli, sendan o'rik. Xo'pmi? Bo'pti", debdi kattakon bola. U shunday deb yana tayog'ini o'rikka otibdi. O'sha kuni u to'yguncha dovudcha yebdi. Ertasiga yana kepti, yana dovudcha qoqib yebdi. "Voy, shaftoli olib kelmadingmi?" deb so'rabdi Ra'no. "Voy, hali pishganicha yo'q. Pishsin, olib kelaman", debdi kattakon bola. U har kuni kelib Ra'noning o'rigini qoqib yeveribdi. Dovudchaligidan to pishib tamom bo'lgunicha rosa qiyratibdi. O'rik tamom bo'lgandan keyin kelmay qo'yibdi. Ra'noga va'da qilgan shoptolisining hatto danagini ham ko'rsatmabdi. "Aldab ketdi", deb Ra'no o'ylabdi. Ra'no endi yanagi yili hamma o'rtoqlarimni chaqirib kelaman. O'rikxo'r bolani esa bu yerga keltirmaymiz. Shunday qilib bir yil ham o'tibdi. Bahor kepti. Hamma daraxtlar gullabdi-yu, o'rik gullamabdi. Ra'no hayron bo'lib o'rikka qarab xayol surib turgan ekan, yengil shamol esib, daraxtlarning shoxlari silkinibdi. O'rikning ham shoxlari silkinib, xuddi odamga o'xshab gapira boshlabdi. "Xafa bo'lma, Ra'no. Bu yil gullamagan bo'lsam, keyin gullayman", debdi o'rik. "Voy, nega bu yil gullamading? Charchab qoldingmi?" deb so'rabdi Ra'no. "Yo'q, charchaganim yo'q. Kasalman", debdi o'rik. U kasalman desa ham ovozi jaranglab hamma yoqqa eshitilibdi. O'rik ovozini jaranglatib, yana so'zida davom etibdi. Esingdami, bultur buzoq boqib yurgan kattakon bola har kuni kelib shoxlarimga tayoq otib qiyratgan edi. Kaltakning zarbidan hamma yog'im og'rib, qish bo'yi o'zimga kelolmadim. Kasalligimdan to'yib uxlayolmadim. Shuning uchun ham gullashga quvvatim yetmadi. Ra'no o'rikka juda achinibdi. Endi u bolani yaqin keltirmayman, debdi. Shunday qil, ona qizim, debdi o'rik. Menga hech kim ozor bermasin. Mevamizni yemoqchi bo'lganlar urmasdan, qiynamasdan to'g'rilikcha yesinlar. Bo'lmasa meva ham bermaymiz, soya ham bermaymiz, qurib qolamiz. Unda bizni xafa qilganlar o'zidan ko'rsin. Bu gapni boshqalarga ham aytib qo'y, Ra'no qizim. Ra'no o'rikning qizim deb erkalab gapirganidan judayam sevinib ketibdi. Xo'p bo'ladi, aytaman, hammaga aytaman, o'rikjon, debdi. Ra'noning ovozi ham o'rikning ovoziday jaranglab hamma yoqqa eshitilibdi. Mana bolajonlarim, ertagim ham tamom bo'ldi. Hozircha xayr, do'mboqchalarim. Jon bolam, dunduqqinam, allayo alla, shirin qo'zichog'im, allayo alla. Uxla qo'zim, yum ko'zingga, alla, yum yum ko'zing yulduzingga, alla. Kecha to'yib uxlasang, allayo alla, quvnoq o'tar kunduzing, alla, allayo alla, alla. Jon bolam, dunduqqinam, allayo alla, shirin qo'zichog'im, allayo